Voy dod akalar, buni turishini qaranglar. Sotilar ekan 1997-yil mashina ekan. 4 ta baloni zo'r holatda. Ichki holatlariga kelsak, voh. Состояние zo'r. Chexollari bor, poliklari bor, barlari bor, rollari bor. Monitorlar bor, avtomat korobka eng qizig'i mashinamiz. Akalar, bu bosoridan joyi zo'r holatda sizlar aytishdan orqadan ko'rinishi. Olasiz, minasiz, ortiqcha rasxod qilmaysiz. Turishini qaranglar akalar. Bitta olsalar shaharda bitta bo'lib yurasizlar. Nomerlar qarang. Holatlari вообще zo'r. Yuvakor hovlilar, chexollar, barlar, avtomat korobka. Bu mashinani tushungan biladi. Narxini 5200 deyishyapti, kami bor. 3000 puli bo'lsa, qolgani 6 oygacha variantga chiqaveradi. Bosib yuborib, maza qilib minib yurasizda. Mashina benzinda akalar, shaharning ichiga 10 ta rasxod qilyapti ekan.